Assalomu alaykum, professor obunachilari. Mana g'ishtchamiz, чётки, bu rekaga qotadi, chiroyli bo'lib. Bularni заказ asosida chiqaramiz. Подращипка dan farqlar bo'lmaydi, akalar. Bemalol pastki nomerlarni qoldiramiz, shularga aloqaga chiqsanglar bo'ldi. Uzog'i 5 kun, 6 kunda полный hamma заказ larni chiqaramiz. Bunisi цоколь bo'ladi. Nega shunaqa betonimizga shuni qotirib, чётки bo'lib ketadi, akalar. Bularni ustiga bitta lak beriladi. 10 yildan 15 yilgacha bemalol garantiyalarimiz bor. Bitta layk, bitta komment sizlardan жалко bo'lmasa kerak. Assalomu alaykum, professor obunachilari. Mana g'ishtchamiz, чётки, bu rekaga qotadi, chiroyli bo'lib. Bularni заказ asosida chiqaramiz. Подращипка dan farqlar bo'lmaydi, akalar. Bemalol pastki nomerlarni qoldiramiz.